o'ttiz to'qqizinchi savolga qaraymiz s 4 hsh x molekulasida umumiy bog'lar ta bo'lsa x xsni qiymatini aniqlang debdi demak x xni qiymatini aniqlaydigan formulalarimiz bor o'sha formulani qo'yib hisoblashimiz kerak demak jami bog'lar soni 10 o'ntaga teng ekan bu <coughs> mana bu umumiy formulalar alkanlar sikloalkan alken alkajen alkin degan sinflar bor organikada mana shu organikadagi sinflarni yozganman yonidagi mana bu qiymatlar esa bular ulardagi bog'lar soni ya'ni umumiy bog'lar soni n bu uglerodni sonini bildiradi mana shu orqali biza bog'lar sonini tenglab topishimiz mumkin demak bu alkanmi yoki bo'lmasa boshqasimi shuni hisoblab olsak bo'ladi demak qo'yib ko'ramiz formulalarga uch n plyus bir degan enni o'rniga to'rt qo'yib chiqamiz va yig'indisi o'n bo'lishi kerak bularni hech qaysisi to'g'ri kelmaydi nima uchun chunki mana nni o'rniga to'rt qo'yib ko'radigan bo'lsak o'ntadan ko'payib ketadi ya'ni alkanimiz tarkibida to'rtta uglerod bo'ladigan bo'lsa unda bog'lar soni o'n uchga teng bo'ladi sikloalkanimiz tarkibida to'rtta uglerod bo'lsa bog'lar soni uch karra to'rt o'n ikkiga teng bo'ladi alkenda ham xuddi shunday o'n ikkiga bunda esa o'n birga teng bo'ladi demak hech qaysisini vakili bo'lmadi bundan keyin arenlar bor arenlar tarkibida uglerodlar soni oltitadan boshlanadi shuning uchun arenlarnikini yozib o'tirmadim ana endi tabiiy savol tug'iladi bular bo'lmasa qaysi bir birikkma sinf vakili bular xuddi umumiy kimyoda o'tganmizku ki, oksidlar asos kislota tuzlar ya'ni eng muhim sinflari edi to'g'rimi bular ham eng muhim sinflari bo'lganligi uchun mana shularni yozdim undan tashqari ko'p o'rganilmaydigan sinflari ham bor ular trien misol uchun yoki bo'lmasa tetraen deyiladi ular qo'shbog'lar sonidan kelib chiqqan holatda aytiladi Bizda hozir maksimal darajada mana bu alkin va alkadeenda ikkita pi bog' bor Biz pi bog'lar sonini oshirib borsak mana bu qiymatga yetishimiz mumkin hozir bunda ikkita pi bog' bor biz 3 ta pi bog' qilib ko'ramiz shuni ya'ni mana 3 ta qilamiz 1 2 3. mana 3 ta pi bog' qildik 4 ta uglerod mana bular ikkita pi bog' borligi vaqti to'g'ri kelmadi ya'ni umumiy balor o'ntadan oshib ketdi. Qancha pi bog' ko'payadigan bo'lsa shuncha mana ko'ryapsizlar alkandan bu tarafga o'tishda pi bog'lar soni ortib boradi yoki bo'lmasa halqa hosil bo'lib boradi shuni hisobiga bog'lar soni kamayib boryapti mana uch n plyus bir edi keyin uch n bo'lib qoldi biri yo'qolib qoldi keyin ayrilgan holatda bir turibdi demak mana bunaqa holatda bo'lishi mumkin yoki yana ko'paytirishimiz mumkin o'zi bundan ortiq ko'paymas ekan demak vodorodlarni yozib chiqamiz mana bunda bitta ikkita vodorod bor va mana bunda bitta ikkita vodorod bor bog'lar sonini sanaymiz bir ikki 3, uch to'rt besh olti yetti sakkiz ikkitadan to'qqiz va o'n mana shunaqa tuzilishda bo'lsa demak umumiy bog'lar soni o'nta bo'ladi bu vaqt vadrodlar soni to'rtga teng bo'ladi ya'ni umumiy formulasi 4, buni formulasi s 4 H4 bo'lar ekan bizda mana aniqlang degan x to'rtga teng bundan tashqari bunaqa strukturalar emas mana bunaqa bo'lishi ham mumkin mana bu ham xuddi shu formulaga to'g'ri keladi umumiy bog'lar sonini sanasak bir ikki uch to'rt besh olti yetti sakkiz to'qqiz o'n o'nta umumiy bog' ikkita uh, qo'sh bog' bor va halqa bilan mana bu uchta bo'lyapti buni endi organika kursida gaplashamiz organika kursini o'qiganlar ko'rayotgan bo'lsa nima deayotganini o'zi fahmlab olyapti ya'ni bunda hozircha juda uh, o'ylanib o'tirish shart emas agar siz uh, umumiy kimyoni ya'ni hozir Iı, kanalda mana shu umumiy kimyoni o'tyapmiz biza agar siz biza bilan birgalikda mana shuni o'rganayotgan bo'lsangiz bu savolga o'ylanib ikkilanib mana bular nima ekan degan savol tug'ilmasin bularni gapirish uchun soatlab gapiriladi mana bu narsalar soatlab gapirilganligi uchun o'sha o'zini vaqti kelganda o'rganamiz ya'ni bu kimyoviy bog'lanishlardan tushgan savol organikaga taalluqli kelish degan yoki bo'lmasa agar organika o'qigan bo'lsangiz tushunib oldingiz deb o'ylayman to'g'ri javob shunda s javob ekan